davlatimiz <camad Öylelifting, salamukhan2> rahbari uchrashuvni ochar ekan ikki tomonlama munosabatlarning bugungi sur'atini saqlab qolish va oliy darajada avval erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish muhim ekanini alohida ta'kidladi afg'oniston delegatsiyasi a'zolari o'zbekiston prezidentiga ko'rsatilgan samimiy qabul uchun minnatdorlik bildirib afg'oniston prezidenti ashraf g'anining salomi va eng ezgu tilaklarini yetkazdilar o'zbekistonning afg'onistonda tinchlik va barqaror taraqqiyotni ta'minlashga qaratilgan qat'iy sa'y harakatlari uchun chuqur minnatdorlik bildirildi bugun toshkent shahrida yetakchi xalqaro moliyaviy institutlar rahbarlari ishtirokida o'tgan trans afg'on temir yo'lini qurish loyihasi bo'yicha uch tomonlama ishchi guruh birinchi yig'ilishining samarali yakunlari yuksak baholandi tomonlar ushbu loyihani tez fursatda tayyorlash va amalga oshirishni boshlash qabul qilingan yo'l xaritasi asosida xorijiy hamkorlar va salohiyatli investorlarni faol jalb qilish muhim ekanini ta'kidladilar shuningdek uchrashuvda ko'p qirrali o'zbekiston afg'oniston hamkorligini yanada kengaytirishning dolzarb masalalari ko'rib chiqildi bu borada so'z yuritilganda avvalo tovar ayirboshlash hajmini oshirish va uni yaqin yillarda kamida 2 milliard dollarga yetkazish uchun qulay sharoitlar yaratish sanoat energetika qishloq xo'jaligi va logistika sohalarida kooperatsiyani kuchaytirish sog'liqni saqlash ta'lim va madaniyat sohalarida muhim dasturlarni amalga oshirishni qayd etish lozim uchrashuvda oliy va yuqori darajadagi bo'lajak tadbirlar va muloqotlar rejasi ham ko'rib chiqildi bismillahi rohmanir rahim it was an honor a very big honor to meet with his excellency the president of the republic of uzbekistan o'zbekiston respublikasi prezidenti janobi oliylari bilan uchrashish men uchun juda katta sharaf va bu uchrashuv nihoyatda samarali bo'ldi biz qator masalalarni muhokama qildik dastlab men prezident shavkat mirziyoyevga prezident ashraf g'anining salomini va mamlakatlarimiz o'rtasidagi samarali munosabatlarni kengaytirishga qo'shayotgan hissasi uchun minnatdorligini yetkazdim ikkinchidan mamlakatlarimiz rahbarlarining tashabbusi bo'lgan janubiy va markaziy osiyoni afg'oniston orqali bog'lovchi mozori sharif qobul peshovor temir yo'l yo'l qurilishini muhokama qildik bu juda ajoyib tashabbus va bugun biz ushbu loyihani to'liq amalga oshirish bo'yicha hujjatga imzo chekdik men shuningdek o'zbekiston rahbariga elektr energetika sohasidagi hamkorlik uchun minnatdorlik bildirdim biz yana ko'plab o'zaro aloqalarimizni kengaytirish masalalari haqida gaplashdik afg'onistonda tinchlik o'rnatish va markaziy osiyo mamlakatlari hamda boshqa sheriklarimiz bilan hamkorlikni rivojlantirish diqqat markazida bo'ldi men shuningdek prezident janobi oliylarini toshkentda may oyida o'tkaziladigan janubiy va markaziy markaziy osiyo mintaqaviy bog'liqlik xalqaro konferensiyasini o'tkazish tashabbusi bilan tabrikladim